Kuni kecha Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 45-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'zbek she'riyatining o'ta iqtidorli namoyandalaridan biri O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf Tavalludining 68 yilligiga bag'ishlangan Muhammad Yusuf xotirasi hamisha qalbimizda shior ostida adabiy badiiy kecha o'tkazildi. Tadbirga Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Ellikqal'a tuman bo'linmasi rahbari Aysha Matniyazova va tuman xalq ta'limi bo'limidan metodistlar va faol o'qituvchilar taklif qilindi. So'zga chiqqanlar xalq sevgan shoir Muhammad Yusufning hayoti ijodiga to'xtalib o'tishdi. Shoirning o'ziga xos sodda va xalqchil ijodi, uning har bir she'ri yuragimizdan chuqur o'rin olganligini ta'kidladi. Darhaqiqat shoir juda oz umr ko'rdi, bor yo'g'i 47 yil, ammo o'z she'riyati asarlari betakror to'plamlari bilan xalqimiz ko'nglidan chuqur joy oldi. Shoirning yuzab o'lmas she'rlari har kuni xalq orasida qo'shiq bo'lib jarang sochadi. Bugungi o'tkazilgan tadbir ham maktab o'quvchilari tomonidan shoirning ona yurti, vatanni, mehnatkash va bag'rikeng xalqimizni muhabbat va vafoni tarannum etuvchi dilbar she'rlarini ifodali o'qib eshittirdilar. Huzur og'ir olmak attık sözümle, kol kürekimiz gelsen çık sözümle, neki yaşnatlardı boksan gözümle, bir boğuyengiz kanı bireyimizdeki. Tadbirda ishtirok qilganlar yoshlar tomonidan qilingan chiqishlarda Muhammad Yusuf hayoti va ijodini yanada yaxshiroq bilib olishga ega bo'lishdi. Sababi maktabning deyarli barcha sinf o'quvchilari faol ishtirok qilgan tadbirda Muhammad Yusuf hayoti va ijodi to'liq namoyon bo'ldi. Shoir qalamiga mansub bo'lgan she'rlarga bastalangan diltortar kuy qo'shiqlar jaranglandi, raqslar ijro etildi. Shuningdek, tadbirda 8-sinf o'quvchilari buyuk bobokalonlarimiz siymolarini gavdalantirdilar. Shuningdek, boshqa shoir va yozuvchilarning ham asarlaridan parchalar keltirdilar. Tadbir davomida maktab o'g'il-qizlari tomonidan milliy kuy qo'shiqlarga va 3-sinf o'quvchisi tomonidan mahorat bilan ijro qilingan raqslar barchaga yuqori kayfiyat ulashdi. Tadbir so'ngida esa Muhammad Yusuf Tavalludining 68 yillik munosabati bilan o'tkazilgan tadbirlarda faol ishtirok qilib, bugungi tadbirdan ham boshlovchilik qilgan hamda mahorat ila raqslar namoyish qilgan maktabning 11-sinf o'quvchisi Roza Atajanova tomonidan shoir qalamiga mansub bo'lgan Vatanim nomli she'riga bastalangan qo'shiq jonli ijroda kuylandi. Sen xo'jansan Chingizlarga darvozasini ochmagan Timur Malik orqasidan Sirdaryoga sakragan. Bir so'z bilan aytganda esa tadbir ishtirokchilari Muhammad Yusuf ijodidan yana bir bor bahramand bo'lishib, shoirni yod etdilar va bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazdilar. Maktab direktori Qadamboy Qilichov va maktab ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Fatima Razakovalar tomonidan tashkil qilingan tadbirda faol ishtirok qilgan barcha o'quvchilar maktab ma'muriyati tomonidan diplom va faxriy yorliqlar bilan taqdirlandilar. Xalqimiz suygan shoir Muhammad Yusuf haqiqatan ham qalblarda mangu yashaydi. Shunday taqdirlar bo'ladiki, ular insonlar qalbida mangu yashaydi. Mana shunday vafot etganiga mana 20 yildan oshsa hamki, o'zining ajoyib she'rlari bilan hamma insonlarning qalbida yashab, xotirasi mangu saqlanib, ruhlanib kelayotgan shoirimiz Muhammad Yusufdir. U rostgo'y, halol va pokiza qalb egasi bo'lgan. Shuning uchun ham uning she'riyati butun ma'naviyatga to'la. Uning she'rlarida hayotga, haqiqatga hamnafaslik sezilib turadi. Uning she'rlari oddiy, ravon, soddaligi bilan xalqimizning qalbidan joy olgan. Kuni kecha Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 6-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida xalqimizning sevimli shoiri, atoqli adib Muhammad Yusufning 68 yilligiga bag'ishlangan adabiy badiiy kecha bo'lib o'tdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar Muhammad Yusuf hayoti va ijodi bugungi kunda yosh avlodga haqiqiy maktab bo'lib kelmoqdaligini ta'kidlab, shoirning hayot va ijodiga to'xtalib o'tdilar.
va shoir xotirasini qadrlash, she'riyatining o'ziga xos qirralari, hayoti, ijodini o'rganish va targ'ib etish xususida gapirdilar. Darhaqiqat, O'zbekiston xalq shoiri marhum Muhammad Yusuf betakror she'rlari bilan yurtdoshlarimiz qalbidan chuqur joy olgan ijodkor edi. Muhammad Yusuf adabiyotimizning ana shunday ehtirom va e'tirofiga erisha olgan zabardast vakillardan biridir. U go'yo osmonlarda qanot qoqayotgan qush kabi juda yengil va yorqin hayot kechirgan. Ammo hayoti qisqa bo'ldi. Biroq shoir bu qisqa umridan ham o'zbek she'riyatida katta iz qoldirdi. Shoirning har bir she'ri eng go'zal qo'shiqlarga aylanib, odamlar tili va diliga o'rnashib olgani shubhasiz. Bugungi tadbirda ham o'zbek xalqining ardoqli shoiri, she'riyat osmonida yo'lchi yulduz bo'lib porlagan, o'z elini, xalqini, vatanini chin farzandidan beg'araz sidqidan sevib ardoqlagan shoiri Muhammad Yusuf she'rlari, she'riga bag'ishlangan qo'shiqlari, sahna ko'rinishlari va turli xil raqslari mahorat bilan ijro etildi. Tadbir ishtirokchilari Muhammad Yusuf ijodidan yana bir bor bahramand bo'lishib, shoirni yod etdilar va bo'sh vaqtlarini ham mazmunli o'tkazdilar. Tadbirimizda maktabimiz o'quvchilari faol ishtirok etishdi. Bilamizki, Muhammad Yusuf, Mirzo Bobur, Shavkat Rahmon singari 47 yil umr ko'rgan bo'lsa ham, bizga juda katta adabiy meros qoldirib ketdi. Muhammad Yusuf she'rlari kirib bormagan xonadonning o'zi yo'q. Muhammad Yusuf bizning 50 qala tumanimizga ham juda ko'p bor tashrif buyurib, 50 qalada 50 ta haqiqat bor deb ta'kidlab o'tgan edi. Zero Iqbol Mirzo shoirimiz ta'kidlaganidek, she'rlarini aytdi qo'shiqlar, istidodli zabardast yurak, Muhammadda yana shoirlar 100 yillarda tug'ilsa kerak. Xulosa qilib aytganda, Muhammad Yusuf o'z ovozi, uslubiga ega san'atkorga aylanib, adabiyotda takrorlanmas iz qoldirdi deb baralla ayta olish mumkin.